وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وإمامنا وأستاذنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد الله سبحانه وتعالى منته وفضله بلن biz Allah'ın kitabından özümüzge hidayet alıştığında ve şundan dünyada ve ahirette bahs-ı saadetke erişliğimiz için Allah Ta'ala'nın kitabından faydalanıp bana şundan bazı bir faydalar alıştığına devam etmemiz. Biz ötken dersimizde Yunus suresinden bazı bir faydalar hakkında gapirgan edik. Ve etken edik ki Allah Subhanahu ve Ta'ala bu mübarek surede adamlarını aceplengenliğini zikir kıygen. Yani adamlar da neden aceplendi? Ularga o'zlarini ichlaridan bir payg'ambar yuborganligiga ajablandi. Aslida bu ajablanadigan narsa emas edi. Ajablanarli narsa asldan chiqqan narsa, ya'ni odamlar o'rgangan bir odatda bo'lish kerak bo'lgan narsa boshqacha bo'lib qolsa, o'shandan ajablanadi odamlar. Masalan, buni misolida aytganidikki, masalan, qo'ydan qo'y tug'iladi. Agar qo'ydan tuya tug'ilsa, bundan ajablansa bo'ladi. O'zi aslida Alloh taolaning qudratida hech narsa emas. Qo'ydan tuya tug'ilishligi yoki aksi bo'lishligi bu hech narsa emas bu. Lekin ajablanadi odam. Mana bu asldan chiqqanligi uchun ajablanadigan narsa bo'ldi. Lekin ularga payg'ambar kelinishligi Alloh taolo tarafidan rahmat bo'lib, ularga halol haromni o'rgatadigan, Allohning rozichiligiga yetkazishlikni o'rgatadigan payg'ambar kelsa, nimasidan ajablanadi buni odamlar? Bu o'zi ajablanadigan narsa emas edi. Bu dalolat qiladiki, odamlar Robbisidan uzoqlashib ketganligi, Alloh taoloni tanimaganligi uchun. Buni Alloh taolo asl asosi shu ekanligini bayon qilib, inna robbakumullohu allazi xalaqas samawati val arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al arsh yudabbirul amr al ayat. Mana shu oyatlarda Alloh taolo asosiy mavzuni bayon qildi. Ya'ni asosiy narsa odamlarni adashib ketishligiga sabab bo'lgan asosiy narsa insonlar aslida o'zi xato qilganligi. Bu Alloh Robbul alaminni tanimaganligi uchun. Ushbu oyat karimada Alloh taolo o'zini eng katta sifatlari bilan, o'zini rububiyat sifatlari va uluhiyati bilan, asosan Alloh taoloni kauniy ishlarini eng kattalari bilan tanishtirdi. U ham bo'lsa odamlarni va butun osmonlar va yerni Alloh taolo yaratganligi va ularni boshqarib turishligi. Xalaqas samawati val arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al arsh yudabbirul amr. Mana bu Alloh taoloning xalqi boshqaruvi. Va keyin zalikumullohu robbukum fa'buduhu deb aytdi Alloh taolo. Mana shu Alloh sizlarni robbilaring bo'ladi. Shunga ibodat qilinglar. Mana bu Alloh taoloning ubudiyati, ya'ni shariati. Bizning oldimizda 3 ta narsa asosiy narsa bilishimiz kerak bo'lgan narsa. Birinchisi Alloh taoloning taqdiri, ya'ni bu yaratishligi va butun o'lchamlarni, rizqlarni, hamma narsani Alloh boshqarib turishligi. Ikkinchisi shariat berishligi Alloh taoloning. Uchinchisi jazo. Mana shu 3 ta narsani ichida bo'ladi hamma narsa. Alloh yaratgan va Alloh buyuradi va o'sha buyrug'iga kim nima qilganligiga ertaga javob beradi odamlar. Xuddi shu ma'nolarni Alloh taolo mana shu qisqa oyatlarda bayon qildi. Ya'ni Alloh taolo butun osmonlar va yerni yaratdi va odamlarni ishlarini tadbir qiluvchi Allohning o'zi. Hozirgi kundagi biz yashab turgan muhitimizdagi odamlarning qalbi xuddiki Rasululloh davridagi Quraysh kofirlarining qalbiga o'xshaydi. Ya'ni umumiy holatda o'xshatyapmiz. Buni shaxsma-shaxs emas bu. Umumiy holatda, ya'ni Rasululloh da'vat qilib chiqqan paytlarida odamlar qanaqa holatda edi? Allohdan boshqaga suyangan holatda edi. Butlardan so'rardi hojatlarini. Hozir xuddi shunday vaqtda yashayapmiz biz. Mushriklar, kofirlar, bularni gapirmaymiz. Ularning ahvoli ma'lum.
mo'minman degan odamlar Allohga suyanmaydi, aksari Allohga suyanmaydi. Yoki Allohga suyansa ba'zi narsalarda suyanadi, lekin ba'zi narsalarda Allohga suyanmaydi. Mana bu narsa biz uchun juda ham muhim narsa, shuki biz shu tomondagi kasallikni, shu narsani davolashligimiz kerak. Buni davosi Makki suralarida agar tadabbur qilib o'qiydigan bo'lsak, Makki suralarda Alloh taolo xuddi mana shu narsani bizga bayon qilib beradi. Makki suralarda asosiy qoida qo'yadi Alloh taolo. Bu qoida shuki iymonni o'rnashtirishlik odamlar qalbiga. Iymon o'rnashishligini yo'li Alloh Robbil alaminni tanishtirishlik bilan. Hamma holatlarimizda Alloh Robbil alaminga suyanishligimiz. Zarar beruvchi ham, foyda beruvchi ham o'zi va shariat beruvchi shu zot deb biz qabul qilishimiz kerak. Rizqni Alloh berib, hukmni boshqa odam qilishligi bu zulm, bu hech narsaga to'g'ri kelmaydigan. Buni o'zimiz ham qabul qilmaymiz. Hech qaysi inson insof bilan aytganda o'zini shaxsida bu narsani qabul qilmaydi. Masalan, siz bozordan bir kishi bir narsa nima ishlashga bir nima qilib olib kelsangiz, ijaraga masalan usta yoki uyda bir narsa qilish uchun pulini siz to'lasangiz, ovqatini siz bersangizda u xizmatni boshqa odamga qilsa. Har qanday odam aytadi, men nimaga pul beryapman deydi. Men ishim qilgan bo'lmasang sen, xo'p men uchun keluvding, lekin men ishimni qilmading-ku, nega pul beraman senga deydi. Boshqani xizmatini qilsadan keyin oylikni sizdan olsa. Bu Alloh Robbul alaminga nisbatan xuddi hukm xuddi shu bo'lyapti. Odamlar Allohning rizqini yeyapti-da, hukmni Allohdan boshqaga, boshqadan qabul qilyapti yoki undan ham yomoni men hukm qilaman deyapti. Undan ham yomoni Allohning hukmi bilan yurgan odamlarga qarshi dushmanchilik e'lon qilinyapti. Mana bu asl tavhidni buzishlik bu narsa. Demak, Alloh taoloni yaratuvchiligini ko'p odam tan oldi. Hatto o'sha paytdagi Quraysh kofirlari ham Alloh Robbul alaminni tanu yaratuvchi, tadbir qiluvchi, ishlarni bajaruvchi deb jumlatan ular tan olgan edi. Jumlatan tan olgan edi, lekin hukm qilishlikda ular tan olmagan. Hukm qilishlikda yo havoi nafsiga ergashgan, yo bir qandaydir bir jamoatlarga yoki bir shaxslarga xuddi hozirgi kundagi ko'rinish. Ya'ni buni asosiy sababi Alloh Robbul alaminni tanimaslik bo'ladi. Ana shu Makki suralarda birinchi Qur'on tartibi bo'yicha birinchi Makki sura An'om surasi deb aytdik. An'om surasi. Bu sura muborakada Alloh taolo iymonni odamlarga tafsilotini tushuntiradi. Agar surani tadabbur bilan o'qisak, boshdan oxirigacha An'om surasi bir tushlikda nozil bo'lgan ekan. Ya'ni bitta ma'no degani, bu degani bitta ma'no. Shu sura shuncha katta bo'lishligiga qaramasdan birdan nozil bo'lgan Rasulullohga, bu degani bitta ma'noni singdiradi odamlarga. U ma'no iymon tafsiloti. Faqat Alloh taologa suyanishlik, har bir narsa unda har xil tafsilotlar bilan keladi suraning ichida. Har xil narsalardan keltiradi Alloh taolo bu odamlarga bitta ma'noni tushuntiradiki, iymon degani Alloh Robbil alaminga suyanishlik degani. Keyin bu suradan keyin A'rof surasi, A'rof surasi xuddiki An'om surasida kelgan qoidani hayotda tatbiq qilinganligini misoliga o'xshaydi. Payg'ambarlarning misolida va ularga ergashganlar va ergashmaganlarning misolida Alloh taolo buni ko'rsatib bergan. Ular qanday bo'lgan, qanday ish tutgan, payg'ambarlar qanday ish tutgan, ularning atbolari nima qilgan? Keyin payg'ambarlarga dushmanchilik qilgan odamlar qanday ish tutgan, xuddi hozirgi kundagi voqea. Kimdir payg'ambarlar yo'lida yuraman deb o'sha hayotini shu narsaga sarflaydi, kimdir bo'lsa shu narsani og'zimidan puflab shu nurni o'chirishlikka harakat qiladi. Hayot hammadan o'tib ketaveradi, bitta qoida bir xil holat ketaveradi. Qur'on tartibidagi ikkinchi Makki sura bu Yunus surasi. Bu biz hozir o'qiydigan sura Yunus surasi. Bu sura ham asosiy narsa bu surada, masalan An'om surasida iymon tafsiloti haqida, iymonni o'rnashtirishlik haqida gapirilinsa, umuman olganda bu sura muborakada Alloh taolo foyda beruvchi iymon haqida gapiradi. Foyda beruvchi iymon haqida gapiradi. Shuning uchun ham bu surani ismi o'zi Yunus deb ismlangan. Yunus alayhisalomning voqeasi juda qisqa bir oyatlarda zikr qilib o'tib ketilgan. Illa qawma Yunus degan joyda Yunus alayhisalomning bir voqeasi keladi. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qawma Yunus. Lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum. Ya'ni Alloh taolo foyda beradigan iymon haqida gapiryapti bu yerda. Agar iymon foyda bermasa
Bazı bir iman var, fayda vermedi. Yani ölüş paytidagi iman keltirilgen iman, Firavun'un imanı mesela. Ölüş paytida iman keltirdi, lekin onun imanı unga fayda vermedi. Yunus aleyhisselamın kavmiga iman fayda verdi. Mana şu Yunus aleyhisselamın vakiyası huddu az biz okuyken ayette bitti, ayette şu bilen ayeti utbit edilgen. Lekin bu mübarek surenin ismi Yunus. Yunus surası deyiladi. Vallahi alem bu şunu kursatadı ki bu ayette hazır Yunus aleyhisselamın zikri kigen ayette de Yunus aleyhisselamın kavmi hakkında gapirilgen de ularını keltirgen imanları ularga fayda verdi. Allah Teala bu imanları bilen dünyada ularga faydalandırdı. Ve ahirette ularga bu imanları fayda verdi. Demek bu surede maksat fayda beretken imanlı adamlarga urgatishlik bo'ladi. İman özünü amel semerasını veredigen iman. Şunun için Allah Teala Kur'an'da ko'p yerlerde karasak innellezine amenu ve amilu salihat deb zikir qiladi. Yani iman keltirgen ve salih amel qilgan. Ko'p tekrar keladi ben şu narsa. Yani bunu mana bildiradi ki iman haqiqiy iman bo'lsa u albatta salih amellerini çıkaradı u. Agar salih amel çıkmasa u imanda bir gap bor degani. Agar sahibini imanı agar haqiqiy to'g'ri iman bo'lsa u albatta bir imonni samarasini berish kerak. demak bu surani boshidan boshlab Alloh taolo odamlarga mana shu 3ta ma'noni tushuntirdi. Ya'ni birinchisi Alloh taoloni yaratuvchi va boshqaruvchi ekanligi, ikkinchisi shariat tuzuvchi ekanligi, Alloh taoloni buyuruvchi. Buyruq Allohniki bo'lishi kerak. Hukm faqat Allohniki bo'lishi kerak. Kufrni aslisi mana shu narsani tanomaslik bo'ladi. Va uchinchisi jazo. Alloh taolo buni İleyhi marji'ukum jami'a va'dallohi haqqo. Sizler hammalaring Alloh taolaning oldiga qaytib borasizlar. Bu Alloh taolani sizlarga beradigan haqiqiy va'dasi bu dedi. Innahu yabda'ul xalqa thumma yu'iduhu liyajziyallazina amanu va amilus solihati bil qist. Vallazina kafaru lahum sharabun min hamimin va azabun alimun bima kanu yakfurun. Ya'ni Allohning oldiga qaytib borasizlar. Alloh taolo iymon keltirgan va solih amal qilgan odamlarni adolat bilan jazolashlik uchun. Hozir mana shu yerda Qur'on ta'biriga bir hayron qolasizki, Alloh taolo iymon keltirgan va solih amal qilgan odamlarni adolat bilan jazolashlik uchun deyapti. Aslida mukofot bu adolat bilan berilmaydi. Agar adolat bilan berilinsa, odamlar jannatga kira olmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, hech kim amali bilan jannatga kirmaydi. Hatto siz hamma ey Rasululloh deilganda, hatto men ham. Illo qachon Alloh taolo meni o'zining rahmati bilan o'rab olsa, o'shandagina men jannatga kira olishligim mumkin. Demak, adolat bilan hisob kitob qilinsa, bizning qilgan amalimiz jannatga yetmaydi. Lekin Alloh taolo o'zining karomidan, Alloh taolo karim zot bo'lganligi uchun xuddiki, masalan, odamlarga o'zi aslida Alloh taoloning muomalasi mana shu karomi bilan, fazli bilan bo'ldi. Masalan, qilgan amallari jannatga yetmasa, o'zini huzuridan bir narsalar qo'shib berib, ko'paytirib, mana bu amal qilibdi deb turib jannatga kirgizishligi Alloh taoloning bizga bergan va'dalari bo'ldi bu. Lekin mana bu oyatda adolat bilan deganligi yana ham Alloh taoloning karamini ko'rsatadiki, xuddiki Alloh taolo aytayaptiki, sizlarning qilgan amallaring shu jannatga yetadi deb hisoblanyapti Alloh huzurida. Aslida yetmaydi. Shuning uchun ham bilqist adolat bilan hukm qilishlik uchun deyapti Alloh taolo. A uni kofirlarga aytilgan paytda vallazina kafaru lahum sharobun min hamim. Ularga adolat bilan jazolashligi deb kelmadi kofirlarga. Lahum sharobun min hamim va azabun alim bima kanu yakfurun. Bima kanu yakfurun ularning qilgan amallari uchun. Demak, kofirlar qanchalik kofir bo'lsa, o'sha kufri uchun yetarlik jazo beriladi. Hatto o'tgan majlisimizda biz aytgan edikki, kufrni tafsilotiga jazo beriladi. Nima ish qilgan bo'lsa, o'shasiga yarasha jazo bo'ladi. Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin masalakakum fi saqar. Jannatda turgan jannat ahli kofirlardan so'rashar ekanki, nimaga sizlar jannat do'zaxga kirdinglar desa, qalu lam nakum minal musallin. Biz namoz o'qimagan edik. Va lam nakun nut'imul miskin. Miskinga taom bermagan edik. Va kunna nakhudu ma'al kha'idin va biz din ustidan kulib islomni masxara qilganlar bilan birga masxara qilib gapirib yurardik va oxiratda yolg'onchi der edik deb har bir qilgan ishlarini bitta-bitta sanab bergan. Demak, ular kofirlar do'zaxda kuygan paytida nima uchun ketganligini bilgan ular.
namoz o'qimaganligi uchun, yetimlarga haqqini yeganligi uchun, ularga sadaqotlar bermaganligi uchun va hokazo va hokazo, bu tafsiloti bu. Mana bu kofirlarga beriladigan jazo. Ammo iymon ahliga bo'layotgan jazoni Alloh taolo adolat bilan deb aytdi. Aslida bu adolat emas bu. Aslida bu ochiqdan ochiq fazl bu, Alloh taolaning fazli bu. Agarda adolat bilan hisob kitob qilganda odamlar jannatga kira olmas edi. Mana bu yana ham Alloh subhanahu va taoloni qanchalik darajada karim zot ekanligini ko'rsatadi. Kofir odamlar haqida Alloh taolo aytayaptiki, "Vallazina kafaru lahum sharobun min hamim." Kofir bo'lgan kishilarga ularga azabun alim, ya'ni alamlik azob bor deyishdan oldin qaynoq suvlar beriladi, deyapti. Aslida o'zi qaynoq suv azabul alim degani bu. Ya'ni azabun alim degani alamlik azob, og'ritadigan azob beriladi ularga. Og'ritadigan azob deyishdan oldin qaynoq suvlar beriladi deb aytayapti Alloh taolo. Nima uchun? Qaynoq, chunki qaynoq suvlar o'zi og'ritadigan azobdan, lekin o'zi suv degan narsa odamlarga bir rohat berayotgan narsa tushuniladi. Qiynalgan odamga suv beriladi. Odam qiyinchilikdan chiqqan paytda suv so'raydi, birinchi so'rayotgan narsasi. Eng rohat degan narsa, eng hayotning manbasi, hayotning tirikchiligi shu bilan deb o'ylanilgan narsa ularga azob bo'ladi. O'sha jahannamda chanqoqlikni sezar ekan odamlar. Chanqoqlikni sezgandan keyin suv so'rasa, va in yastaghisu yughasu bima'in kal muhli yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Agar ulardan so'rani, ular yomg'ir nima so'rasa, suv so'rasalar, ularga xuddiki yoqqa o'xshagan suv beriladi. Yoqqa o'xshagan suv xuddi yog'day quyuq suv bo'ladi. Yashwil wujuh, shuni ichaman deb turib, shunday yuzini olib borgan paytda yuzini terilmasi, go'shtlari erib suv ichiga tushib ketar ekan. Lekin ichidagi chanqoqlikni qattiqligidan odamlar o'sha suvni ichishlikka majbur bo'lar ekan. Agar ichsa yag'li fil butun, qornida qaynar ekan u. O'zi odatda bir qaynab turgan narsani ichsa ham ichiga kirgandan keyin qaynoq to'xtash kerak. U ichkariga kirgandan keyin ham qaynoq to'xtamaydi. Ya'ni ichidagi narsalarni qo'p nima qilib hammasini odamni ichidagi narsalar tushirib ketadi. Yana Alloh taolo o'zining holatiga qaytaradi, yana chanqoqlik beriladi. Mana shu chanqoqligi tashqaridan bo'layotgan ularga do'zaxni olovdan ko'ra chanqoqligi qattiq bo'lib ketar ekan. O'shanday olovda kuyib turgan holatda chanqoqlikni sezib, yana suv so'rasa, ularga suv beriladi. O'sha ichgan suvlari lahum azabun min hamim. Ularga qaynagan suvlardan bo'lgan azoblar beriladi. Ya'ni mana bu narsa kofirlarga qanchalik qattiq azob bo'lishligi, mana o'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Va azabun alimun bima kanu yakfurun. Keyin Alloh subhanahu va taolo surani davomida o'zini tanishtiradi. O'zi sura boshida Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan, uni boshqaruvchisi deb boshladik. Va yana shuni davomida Alloh taolo oyatlarini eslatib aytadiki, "Huvallazi ja'ala ash-shamsa diyaan wal qamara nuran wa qaddarahu manazil." لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, Alloh shunday zotki, quyoshni sizlar uchun ziyo qilib berdi va oyni nur qilib berdi. Oyni nur qilib berdi sizlar hisob kitobni bilishliklaring uchun. Ya'ni hisob kitobni oy orqali bilishliklaring uchun. Quyoshni ziyo qildi degani, ziyo degani o'zi huvallazi ja'ala ash-shamsa diyaa. Ziyo degani arab tilida nurdan ko'ra yorug'ligi qattiq degani. Ya'ni o'zidan o'zi yorug'lik tarqatadi degani. Oyni bo'lsa wal qamara nura, oyni nur qildi deyapti. Nur o'zidan nur tarqatmaydidan keyin boshqa narsani yorug'ligi tushgan paytda yorug'lik beradi. Mana buni hozirgi fan buni tekshirib ko'rganda oyni bizga yarqirab ko'riladigan oy o'zidan nur tarqatmaydi, balki quyoshni yorug'ligi unga oyga tushgan paytda oydan yorug'lik qaytadi. Mana bu oyni nuri bo'ldi. Lekin ziyo deganda bu ziyo nurdan va arab tilida dovun kalimasi bor. Dovun degani ham yorug'lik degani. Lekin o'sha dovun yorug'likdan ham ko'ra, nurdan ham ko'ra yuqori yorug'lik beradigan narsa. Alloh taoloning rahmatining asari bu. Alloh taolo o'zini tanishtirishlik uchun bizga ikkita narsani aytayapti, quyosh bilan oyni. Quyosh bilan oyni ko'rmagan odam yo'q. Hamma odam ko'rgan, hamma odam buni foydasini biladi. Quyosh bilan oy Alloh taoloning rahmatining asarlaridan. Ya'ni Alloh taolo odamlarga tirikchilik, hayotdagi yashash
uslublarini oson qilib qo'ydi. Masalan, bizga kerakli narsa havo bo'layotgan bo'lsa, havoni bemalol qilib qo'ydi. Suv kerak bizga, suvni bemalol qilib qo'ydi. Osmondan yog'dirib qo'ydi. Shunday shirin zilol suv osmondan mana qarang yog'ib yotibdi. Qaysimiz shu narsada bir tadabbur qilib ko'rdikki, nimaga tushyapti bu suv osmondan pastga? Allohning rahmatini asarini ko'rsatadiki, bu shunday sizlarga keraklik narsa kerak bo'lsa, mana shu tushayotgan suvni bir qultumiga hamma narsani almashasiz. Mana shu hozir osmondan tushayotgan suvni bir qultumiga hamma narsani almashasiz. Mana shunday keraklik bo'lgan narsani Alloh taolo shunday quyib qo'ydi ustimizdan. Eng kerakli bo'lgan quyoshni Alloh taolo bizga bo'ysundirib qo'ygan qo'ydi. Ya'ni wasakhara shamsa wal qamar oyatda keladiki, oy bilan quyoshni sizlarga bo'ysundirib qo'ydi. Ya'ni bu degani xuddi sizlar uchun chiqib, sizlar uchun botayapti shuncha katta narsa. Quyosh bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Hech narsa pishmaydi, rizqimiz chiqmaydi. Hayotimizni bog'liqligi mana shu quyosh bilan bo'lib qoldi. Alloh taolo bunga biz e'tiborimizni qaratayaptiki, Alloh sizlar uchun mana shu quyoshni qilib berdi va oyni qilib berdi. Val qamara nura oyda nur qilib berdi. Ya'ni oyni Alloh taolo juda qattiq yoriq qilib yubormadi. Xuddi kechasi odamlarga bir uxlash uchun kechasini qilib berganda Alloh taolo. Kunduzni yashash uchun, kechasini uxlash uchun qilib berganligi uchun oyni shunchalik yorug'ligini shunday qildiki, keraklik odam uni yorug'idan foydalanadi, keraksiz odamga zarar bermaydi. Ya'ni kechasini qorong'ulikda odamlar dam olishligi uchun juda qulay bir sharoit oy chiqqan paytda xuddiki bir keraklicha yorug' tarqatadi, lekin qolgani qorong'ulik bo'lib turib odamlar mana shunday dam olishligi uchun. Agarda shu qorong'ulik davomiy bo'lib qolsa nima bo'lardi? Mana biz Qasos surasini oxirida shuni aytgan edik. Qul araytum in ja'alallohu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama. In ja'alallohu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama. Man ilahun ghayrullohi ya'tikum bilaylin taskununa fih. Man ilahun ghayrullohi ya'tikum bidiya. Agar Alloh taolo sizlarga kechasini bardavom qilib qo'yganda yoki kunduzini bardavom qilib qo'yganda sizlarga kim olib kelardi? Kunduzni kim olib kelardi? Kechasini kim olib kelardi? Alloh taolaning rahmatidan bo'ldi bu. Fa min rahmatihi shu surani davomida Alloh taolo aytayaptiki, Allohning rahmatidan sizlarga kecha va kunduzni qilib berdi. Va oyni hisob qilishlik uchun qilib berdi. Hozir mana shu suramizda hozir Alloh taolo aytayaptiki, val qamara nuron va qaddarahu manazil va oyni manzillarga o'lchab qo'ydi Alloh taolo. Oyni 28 ta manzili bor. Ya'ni oy 28 ta manzildan yuradi, o'sha joyda ko'rinadi bizga. Nima uchun shuni qildi? Li ta'lamu adada sinina wal hisab. Sizlar yillarni va hisob kitoblarni bilishliklaring uchun deb turib oy uchun aytyapti. Ya'ni oy bilan sizlar hisob kitobni bilishliklaring uchun deyapti. Yillar o'tishligini bilamiz oy bilan va hisob kitobni bilamiz. Bu biz uchun shunday katta bir narsani Alloh taolo biz uchun xuddi haligi taqvim biz uchun kalendar deymiz, shunaqangi bir narsa qilib berdi. Hisoblarni bilamiz, vaqt o'tganligini bilamiz. Ro'zani kelganligini bilamiz. Mana buni Alloh taolo vaqt uchun qilib berdi. O'zi aslida oy ham quyosh ham hisob kitob uchun qilingan. Bir tomondan aytganda Alloh taolo aytadiki, "Vash-shamsa val-qamara husbana." Ya'ni Alloh taolo oyni va quyoshni hisob uchun qilib berdi. Ya'ni quyoshni katta foydalari bor biz uchun, tirikchiligimizning manbai bu. Agar quyosh bo'lmasa hayot bo'lmaydi dedik. Lekin shu bilan birga uni foydalaridan biri quyosh bilan hisoblab yillar o'tganligini, hozir biz mana bu milodiy hisobda quyosh bilan hisoblaymiz. 2016-yil degani 2016-yil bu yillar hammasi quyosh hisobi bilan hisoblanyapti. Lekin bu surada oyni hisobini Alloh taolo aytdi. Boshqa yerlarda quyosh bilan oyni aytgan, lekin aynan hozirgi joyimizda Alloh taolo li ta'lamu adada sinina wal hisab deb oyni xoslab aytdi, chunki Allohning huzuridagi hisob kitob bo'layotgan tarix bu oy bilan bo'lar ekan. Allohning huzuridagi tarix oy bilan bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, inna iddata shuhuri indallohi 12 shahron fi kitobillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Zalika ad-dinul qayyim. Allohning huzuridagi oylar 12 oy. Mana shulardan to'rttasi haram shahrul harom bo'lgan oylar. Demak, shahrul harom bo'lgan oylar bu qamariy oylar. Demak, Allohning huzuridagi oylar bu qamariy hisobda bo'ladi. Qamariy hisobda bo'ladi. Shuning uchun ham bizga loyiq bo'ladiki,
hisob kitobimizni qamariy hisob bilan hisoblashlikka o'rganishligimiz. Bizda bu katta bir kamchiliklardan, ya'ni hozir masalan qamariy oy bilan qaysi oy desak, ko'pchilik odam bilmasligi mumkin. Mana Ramazon oyi kelyapti. Alloh taolo hammamizni yetkizsin shu oylarga. Ramazon oy, Ramazon oyi va undan oldingi oy, undan keyingi oy bu qamariy oy bilan hisoblanadi. Qamariy oy bilan Allohning huzuridagi hisob kitob oy bilan bo'lar ekan. Mana shu hozir biz o'qigan oyatimizdan buni aytishimiz mumkin. Bu ikkita foyda uchun. Birinchidan, oyni hamma biladi. Oyni hisobi juda hisoblash oson. Biz ko'rsangiz, katta bo'lib ko'rinsa oy to'libdi, keyin kichrayadi, birinchi hilol bo'lib ko'rinadi oyni birinchi kuni, sal kattaroq bo'lgandan keyin ikkinchi kuni, uchinchi kuni bunday osmonga qarasangiz, o'zi oy shakli bilan qanaqaligini ko'rsatib turadi. Buni biladigan odam, ko'pchilik odam bu narsani bila oladi. Quyoshga qarab bu narsani bilib, quyosh bir xil bo'ladi. Birinchidan qarab ham bo'lmaydi quyoshga. Quyoshdan faqatgina namoz vaqtlarini, kunduzgi vaqtdagi namoz vaqtlarini bila olamiz. Quyosh bilan. U ham bir hisob kitobni yo'li, lekin oy bilan juda katta hisob kitob bo'ladi. Birinchidan oyni hamma biladi. Ikkinchidan Alloh taolo ko'pchilik bizda ibodatlarimiz va muomalatlarimizni oyga bog'lab qo'ygan. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Alloh taolo aytadiki, ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, sizdan odamlar oylar haqida so'rashsa, aytingki, bu oylar qul hiya mawaqitu lin-nas, odamlar uchun bu tarix vaqtlarini belgilaydigan narsa va hajni bilish uchun, haj bu ibodat uchun. Haj qachon keladi bizga? Qaysi kuni biz Arafotda borishimiz kerak? Qaysi kuni Minoda bo'lishimiz kerak? Bu narsalarni hammasini biz oy bilan belgilaymiz. Ro'zada ibodatlarimiz mana oy bilan bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi." Oyni ko'rib roza tutishni boshlanglar Ramazon oyida va oyni ko'rib, ya'ni Shavvol oyini ko'rgandan keyin Ramazon nima tugadi degani. Va aftiru li ru'yatihi. Ro'zani boshlashlikda oyni ko'rib boshlaymiz. Ro'zani tugatishlik paytida oyni ko'rib tugatamiz. Mana bu shu ikkita sabab bilan. Birinchidan, oy hamma biladigan juda oddiy narsa, bilish juda oson bo'lgan narsa. Ikkinchidan, buni Alloh Robbul alamin bizni ibodatlarimiz va muomalatlarimizni shunga bog'lab qo'ydi. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Demak, bizga loyiq bo'ladiki, mana shu oyatlarni ishorasi bilan hisob kitobimizni biz qamariy hisobda, oy hisobi bilan qilishimiz kerak. Odamlarda hisob hozir ikki xil. Shamsiy hisob bor, u quyosh hisobi bilan degani bu milodiy yillar, sanalar bu shamsiy hisobda. Hozir 2016-yil desak, bu sana shamsiy hisobda. Va qamariy hisob, hijriy musulmonlarning yili bu oy qamariy hisobda oy bilan bo'ladi. Lekin biz musulmonlar bu narsadan ko'pimiz, mana shu narsadan g'ofilmiz, oyni vaqtlarini bilmaymiz, oy bilan hisob kitob qilishlikni bilmaymiz. Inshaalloh bu narsaga agar e'tibor qaratilsa, juda ham oddiy va oson narsa. Alloh taolo aytayaptiki, "Li ta'lamu adada sinina wal hisab." Sizlar yillarni va hisobni bilishliklaring uchun Alloh taolo oy va quyoshni qilib berdi. Keyingi oyatda, oyat davomida Alloh taolo aytayaptiki, "Ma xalaqallohu zalika illa bil haqq." Alloh taolo mana shu narsalarni haq bilan yaratdi. Mana bu narsa eng katta biz uchun katta bir qoida, katta bir ilm. Kimki agar mana shu o'tgan narsalarni haq bilan yaratilganligini bilsa, haq bilan yaratilganligini bilsa, o'sha odamgina bu narsalardan foyda ola oladi. Yufassilul ayati liqawmi ya'lamun. Biladigan qavm uchun Alloh taolo oyatlarni batafsil aytib berdi. Hozir batafsil emasmi? Quyoshda aytyapti, oyda aytyapti. Osmonlar va yerni 6 kunda yaratganligi, istava alal arsh, Alloh taolo arshni ustiga ko'tarilganligi va yudabbirul amr, ishni tadbir qilishligi, butun hamma ishlarni, mana shu ishlarni Alloh Robbul alamin buni haq bilan qildi. Xalaqallohu samavati val ardo bil haqq. Alloh taolo osmonlar va yerni haq bilan yaratdi. Haq uchun yaratdi demayapti. Xalaqallohu samavati val ardo lil haqq demayapti. Agar lil haqqi deganda edi arab tili bo'yicha, bu lil haqq degani lom bu g'oya uchun bo'ladi. Ya'ni haq uchun, haqni g'oya qilib turib biz osmon va yerni yaratdik bo'lardi. Ya'ni bu degani yaratish paytida haq nazarda tutilmagan, ya'ni bu haqqa olib borishlik uchun g'oya haq degani. Lekin bil haqqi degani bu haq bilan yaratdi degani Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan kunida haq bilan yaratdi. Biz aytdikki, Alloh Robbul alaminni rububiyati 3 ta narsada ko'rinadi. Birinchisi Alloh taolaning yaratishligi,
ikkinchisi shariat berishligi va uchinchisi jazo berishligi. Mana shu uchala holat ham eng muhim holatlar va uchalasini ham haq bilan bo'lganligi Qur'onda bir qancha joylarda zikr qilingan. Alloh taolo yaratgan paytda haq bilan yaratdi va haq bilan ularga qonun tushirdi va haq bilan shu qonunga kim amal qilgan qilmaganligi bilan haq bilan hisob kitob qiladi. Va nadaul mavazinal qisto liyomil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Biz qiyomat kunida adolat tarozilarini o'rnatamiz. Hech kim hech bir narsada zulmlanmaydi. Agarda zarra misqolichalik amali bo'lsa ham uni atayna biha va kunna biha hasibin, biz o'sha narsani olib kelamiz, taroziga qo'yamiz, hisob kitob qilishlikka biz o'zi kifoya qilamiz degan. Demak, Alloh taolo mana bu narsani xalaqallohu samawati val arda bil haqq yoki mana bu hozirgi o'qigan oyatimizda li ta'lamu adada sinina val hisab ma xalaqallohu zalika illa bil haqq. Alloh taolo mana shu narsani haq bilan yaratdi. Yufassilul ayati liqawmin ya'lamun. Alloh taolo biladigan odamlar uchun nima oyatlarni batafsil aytib berdi, biladigan ilmi bor odamlar uchun. Inna fi ikhtilafil layli wan nahar wa ma khalaqallohu fis samawati wal ard la ayatin liqawmin yattaqun. Kecha va kunduzda aylanishligida va ikhtilafil layli wan nahar va yer va osmonlarda Alloh taolo yaratgan narsalarni hammasida taqvo qiladigan odamlar uchun oyatlar bor. Oyat deganda Allohni ko'rsatadigan alomatlar bor. Biz o'tgan darslarimizda ham bayon qilgandik, alomat bilan oyatni farqi nima? Alomatlar bor deb tarjima qilamiz biz alomatlar deb. O'zi alomat degani ma'lum bir odamlar uchun alomat bo'ladi, boshqa bir odam uchun alomat bo'lmasligi mumkin. Misol uchun siz bir daraxtni alomat qilib qo'yasiz, daraxtdan masalan quyosh chiqish tarafga bir 2 metr tashab, o'sha yerga bir tilla ko'masiz. Mana shu daraxt siz uchun alomat bo'ladi. Qachon o'sha tilloni izlab borsangiz, shu daraxt sizga munjal bo'ladi. Ana bu alomat deyilar, oyat emas bu. Ya'ni o'sha daraxt sizga nimani ko'rsatadi? Tilloni ko'rsatadi. Shunday daraxtga borib, quyosh chiqish tarafga qarab 2 qadam tashlasangiz, o'sha yerni kovlasangiz tilla chiqadi deyiladi. Buni agar bir kishiga aytib bersak, falon joyda tog'da oldida bir daraxt bor. O'sha daraxtga borganingdan keyin quyosh chiqish tarafiga qarab turib 2 qadam tashlasang, shu yerdan tilla chiqadi deyilinsa, mana bu daraxt va tog' bu alomat bo'ladi bu. Lekin oyat degani shundayki, uni birov aytmasa ham shunday ko'rsatib turayotgan narsa oyat bo'ladi. O'zidan o'zi shunday ko'rsatib, masalan, Alloh taolaning oyatlari, hozir Alloh taolo oyatda aytayaptiki, mana inna fi ikhtilafil layli wan nahar, kecha va kunduzni o'zgarishligida. Ikhtilaf degani bu o'zgarishligi, kechadan keyin kunduz kelishligi, ya'ni ta'aqubul layli wan nahar. Kecha va kunduz ketma-ket kelishligi, kechasi ketib kunduzi keladi, kunduzi ketib kechasi kelishligi, bu juda katta o'zgarish bu. Lekin hech kim bu narsada, hech kim demaymiz, aksar odamlar bu narsada biror bir narsada fahmlab bir tadabbur qilmaydi bu narsada. Va yana ixtiloful layli va nahar degani kechasini uzayib va torayib turishligida. Masalan, qishda kechasi uzun bo'ladi, kunduzi qisqa bo'ladi. Bu ham ixtiloful layli va nahar degani. Yozda uni aksi bo'ladi. Kunduzlari uzun bo'lib, kechalari qisqa bo'ladi. Ba'zi joylarda hattoki masalan, kechasi bir ma'lum bir daqiqalar davom etadi. Ma'lum bir daqiqalar kechasi bo'ladi, yana kunduz bo'lib ketadi. Keyin qishga borgandan keyin kunduzi ma'lum bir daqiqalar bo'ladi. Bu haqiqiy ixtiloful layli va nahar, kecha va kunduzni boshqa-boshqa bo'lishligida va Alloh taolo yaratgan osmonlar va yerda yaratgan narsalarda hamma narsada va ma xalaqalloh degani bu ma kalimasi umum kalima deyiladi. Ya'ni Alloh taolo yaratgan hamma narsada ilmi bor odamlar, taqvo qiladigan odamlar uchun, taqvo qiladigan odamlar uchun oyatlar bor. Demak, taqvo qiladigan odamlar uchun deyapti Alloh taolo. Agar odam taqvo qilmasa, bu narsa u uchun alomat bo'la olmaydi. Alloh taolo hozir ikkita narsani bizga aytdi. La ayatin liqawmin ya'lamun, la ayatin liqawmin yattaqun, ilm va taqvoni asl qilib qo'ydi. Ilm bo'lmasa, taqvo bo'lmasa, odamga oyat bo'lmaydi. Oyat deganda biz kelishdikki, oyat nima? Shunday qaraganda Allohni ko'rsatadigan. Va fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Har bir narsada oyatlar borki, Alloh taolo yolg'iz ekanligini ko'rsatib turadigan. Mo'jiza ko'raman desangiz, ko'zingizni oching bo'ldi. Tadabbur qilib ko'zingizni ochsangiz bo'ldi, ko'rasiz. Nimaga qarasangiz mo'jizani ko'rasiz. O'zingizga qarang. Odamga qarang, shakliga, masalan, ko'zini ochib yopilishiga qarang, harakatiga qarang, gapiryapti odam. Go'sh gapiryapti masalan. Bu narsalarni hammasida tadabbur qilgan odamlar uchun
katta bir oyatlar borki, buni robbul alamin alloh taolo buni yaratuvchisi, bu boshqaruvchisi olloh va bunga shariat beruvchisi, bunga buyuruvchisi olloh va bunga jazo beruvchi ham olloh degani. Mana shu uchta ma'no bizni ko'zimizni oldimizdan ketmaslik kerak: yaratuvchiligi va shariat beruvchiligi va ertaga hisob kitob qilishligi. Hozir mana shu ikkita narsani, yaratuvchilikni tan olgan odamlar ollohni shariat beruvchi ekanligini tan olmadi, ollohni shariat beruvchiligini tan olmagan, yaratuvchiligini haq bilan tan olmagan odamlar, bular alloh taoloni umuman qiyomat kunida hisob kitob qilishligini tan olmadi. Asosan qiyomat kunida hisob kitob qilishlikni tan olgan odam solih amal qiladi. Shu uchun ham alloh taolo qiyomat kunini ko'p eslatadi bizga. Lekin qiyomat kunini hisob kitobni tan olishlik uchun oldin alloh taolo bu koinotni haq bilan yaratganligini tan olish kerak ekan. Mana bu qoida bizga bir birini keltirib chiqaradigan asl narsalar. Hozir odamlardagi muammo kasallik shundan. Kasallik nima uchun odam ma'siyat ishni qiladi? Nima uchun masalan Allohga to'at qilmaydi? Chunki oxiratga ishonmaydi odam. Oxiratga ishonmagan odamlarni asosiy muammosi bu koinotda haq bilan yaratilganligini tan olmaganligi bo'ladi. Agarda osmon va yer va undagi narsalar haq bilan yaratilganligini tan olsa, bekardan bekarga yaratilmagan bu. O'z-o'zidan oxiratni tan olib qoladi. Alloh taolo aytadiki: "Afa hasibtum annama xalaqnakum abatha va annakum ilayna la turja'un?" Sizlar o'ylaysizlarmiki, biz sizlarni bekarga yaratdik, haq bilan yaratmadik, bekarga yaratdik deb o'ylaysizlarmi? Va sizlar Allohning oldiga qaytmaymiz deb o'ylaysizlarmi? Demak, Allohning oldiga qaytishlikni o'ylash uchun Alloh taolo haq bilan yaratdi deb bilish kerak. Alloh taolo haq bilan yaratganligini tan olgan odam oxiratni tan oladi. Bu bir-biriga arab tilida aytganda mutalozim, ya'ni bir-birining orqasidan kelib chiqayotgan narsa. Mana shu qoida biz uchun juda ham muhim qoida. Ya'ni takrorlaymiz. Alloh taolo hozir aytayaptiki: "Va ma xalaqallohu zalika illa bil haqq." Alloh taolo mana shu narsalarni, zalika degani oldinda o'tgan narsalar, osmonlarni aytdi, yerlarni aytdi, koinotni aytdi, undagi narsalar va shariat tushirganligi Alloh taoloni haq bilan tushirdi shariatni. Va quyosh va oyni va yerdagi narsalarni hammasi haq bilan yaratilgan. Bekardan bekarga yaratilmagan. Agar qumni zarralaridan bir donasi bekarga yaratilgan desa, o'sha odam iymondan chiqadi. Alloh taolo osmonni yerni bekudaga yaratmagan. Masalan, hozir osmondan tushayotgan tomchi suvlar bekardan bekarga tushmaydi. Ma tasqutu min varaqatin illa ya'lamuha. Biror bir daraxtni bargi tushmaydiki, illa Alloh taolo biladi. Ya'ni Allohning ilmi bilan, Allohning hikmati bilan tushadi o'sha daraxtni bargi. Biz barg xazon bo'lib yotibdi, bizning xayolimizcha u to'kilib yotibdi deb bilamiz. Lekin hech narsa Allohning mulkida o'zidan o'zi to'kilib yotmaydi. To'kilib yotgan bo'lsa ham Alloh taolo o'zini boyligini ko'rsatish uchun to'kib qo'yadi. Ba'zi bir holatlarda eshitasizki, bir xil joylarda bug'doyni o'rib olmasdan yoqib yuborishar ekan. Bug'doylarni mana Rossiyalarda yo boshqa bir yerlarda bug'doylar katta maydonga bug'doy ekadilarda, keyin uni yig'ishtirib olishlikka kelgan paytda kuch yetishmaydi, uni asrab qo'yishlikka joy yetishmaydi. Bug'doyni o'rib olib turib, agar bir joyga olib kelsa, o'sha olib kelgan xarajatiga bug'doyni bozordagi narxi to'g'ri kelmaydi. Ular uchun eng foydali narsa olovcha qilib yuborish bo'ladi. Kerak emas ularga. Ya'ni bu shunchalik bekardan bekarga ming-ming gektardagi joylar bug'doylar yonib ketyapti deb odam hayron qolasan odam. Lekin bu nima uchun Alloh taolo mana shuni shu ishga ruxsat beryapti? Odamlar ko'rib qo'ysinki, Allohning mulki keng. Rizqi bo'lmay qoladi deb turib farzand ko'paytirmaydi. Odam qayerdan boqaman deb turib farzand ko'paytirmaydi. Alloh taoloning mulki shunchalik kengki, Alloh taolo shuni yog'ib qo'yibdi. Mana osmondan yomg'ir yog'ishini ko'ring. Qanchasini icha olamiz mana shu suvni biz? Allohning rizqi shunchalikki, shu quyib tashlagan bu odamlarga barakani Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan kunda va qaddar va baraka fiha deb aytgan. Yerni yaratgan paytda Alloh taolo unga baraka berdi. Ba'zi joylarda Avstraliyada bir yillari qo'y ko'payib ketgan paytda qo'ylarni hammasini yig'ib ko'payib ketganligidan yoqib yuborgan ekan bir joyda. Juda katta miqdorda aytgan, olib ketinglar degan, o'zi olib ketish ham qiyin uni dengiz bilan. Mana bu narsa ham Alloh taoloning bir mulkini kengligidan bu narsa. Mana Rossiyada ming-ming gektarlab o'rmonlar yonib yotadi. Buyog'i o'syapti, buyog'i yonib bekardan bekarga bo'lyapti deb o'ylamang buni.
Alloh taolo ko'rsatadiki, Allohning mulki Alloh boy zot. Alloh shunchalik boyki, kerak bo'lsa Alloh taolo biz uchun bir grammi uchun qancha talash qiladigan tillolarni Alloh taolo tog' qilib turib yaratib qo'ygan. Alloh xohlasa bu yer va osmonlarni hammasini tillodan qilib tashlardi. Lekin Alloh taoloning o'zini hikmati bilan, o'zini ilmi bilan bo'ladi bu narsa. Mana bu Allohning boyligi. Biz shu narsani bilishligimiz kerakki, Alloh taolo bu narsalarni hammasini haq bilan yaratdi. Alloh o'zini kitobini, o'zini shariatini haq bilan tushirdi. Agar haq bilan demasa odam, bu odam ali kufrda aslisi, eng kofir odam o'sha odam bo'ladi. Shariatni tan olmagan odam bu iymondan zarracha ham odamda yaqinligi bo'lmaydi. Fala va robbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima. Alloh taolo qasam ichib aytayaptiki, ular iymonli bo'lmaydilar hatto sizni ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'rtalarida sizni hakam qilmaguncha. Bizni o'rtamizda hakam Rasululloh bo'lmaguncha biz iymonli bo'la olmaymiz. Xotirjam bo'lavering, iymonli bo'lmaydi odam. Va o'shandan keyin ham Rasululloh chiqargan hukmga tamomiy taslim bo'lmaguncha mu'min bo'lmaydi odam. Va yusallimu taslima, ya'ni maful mutlaq degani bu tamomiy taslim bo'lmaguncha bu mu'min bo'lmaydi odam. Bu Alloh taolaning shariati haq bilan tushdi. Shariatni ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi? Atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Sizlar ba'zi kitobga iymon keltirib, bu yahudiylarga Alloh taolo la'natlab, ularga dunyoyu oxiratda xorlik bo'ladi, ularni Alloh la'natladi deganligi ba'zi shariatga amal qilib, ba'ziga amal qilmaganligi uchun edi. Ya'ni ular shariatni tamoman tanomay tashlagan emas. Atu'minuna bi ba'dil kitob va takfuruna bi ba'd. Ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga sizlar kofir bo'lasizlarmi? Odamlar o'zini havoi nafsiga to'g'ri kelgan joyda shariatni, bu shariat yaxshi, shariat yaxshi deb mana hajlarga borib kelib, oq kiyimlarni kiyib, do'ppilarni kiyib, qo'liga tasu ushlab yurib, butun nimalarda, so'rilarda, mehmonlarda, to'ylarda to'rga chiqib o'tirib, hojibob bo'lib o'tirishliklar yaxshi narsa bu. Ya'ni shu shariat bo'layotgan bo'lsa, o'sha hojibobga ribo bilan shug'ullanar ekansiz, hojibob bu harom desangiz, nima kim aytdi senga deydi. Bunday qilmasa bo'lmaydi hozir deydi. Alloh taologa urush e'lon qilishlik bo'ladi bu. Desa to'xtamaydi bu narsadan. Lekin pul sarflab hajga borib keladi, umraga borib keladi. Pul sarflab nimalarni qiladi? Masjid quradi. Pul sarflab masjid quradi odam. Nima uchun quryapti masjidni? Alloh buyurgan uchun quryapman deyish mumkin. Alloh uchun shunchalik xarajat qilayotgan bo'lsang, mana bu yerda ham bir miskin qorni och ekan, yegan noni yo'q ekan desa, yo'q, uni Alloh rizqini beradi, bermaydi unga. Lekin mana bu yerda katta pulga masjid quradi, lekin mana bu yerda qorni och qolayotgan odamga ovqat bermaydi. Nima uchun? Nima farqi bor buni o'rtasidagi farqi? Chunki bu masjid qurilganda falonchi boy bu masjidni qurdi degan oti bo'ladi. U bu yetim yesirlarga yaxshilik qilsa, ular yeydi, ketadi, hech kim ertaga eslamaydi bu odamni. Bu yaxshi biladi buni. Demak, bu qilayotgan ishlar Alloh uchun bo'lgan yo'q. Demak, biz Allohning shariatiga tamomiy taslim bo'lmaganimizcha bu haqni tan olgan bo'lmaymiz. Alloh taolo osmonlar va yerni haq bilan yaratdi va haq bilan kitob tushirdi va haq bilan jazoni hisob-kitob qiladi. Mana shuni tan olgandan keyin qolgan narsalar hammasi joyiga keladi. Xuddi shuni misolini Alloh taolo surani davomida odamlar ikki toifa bo'lganligini davom ettirib aytadiki, innal ladina la yarjuna liqa'ana va radu bil hayati dunya va tma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Ya'ni bizga yo'liqishlikni umid qilmaydigan odamlar, ya'ni Alloh taoloning oldiga borishlikni umid qilmaydigan va dunyo hayoti bilan rozi bo'lgan va shunga xotirjam bo'lgan odamlar. Ya'ni demak, Allohning oldiga borishlikni umid qilmagan odam dunyo hayoti bilan rozi bo'ladi. Chunki oxiratdan umidi yo'q odam nima qiladi? Faqat shu dunyoyim deydi. Shu dunyoga suyangan odam mana shu dunyo bilan xotirjam bo'ladi. Valladina hum an ayatina g'ofilun, ular bizning oyatimizdan g'ofil bo'lgan odamlar. Dunyo hayotiga xotirjam bo'lishlik shunday narsaki, bu qanchalik miqdorda odam o'sha dunyo bilan rozi bo'lsa, shunchalik darajada o'sha dunyo bilan xotirjam bo'ladi-da, ana o'sha narsachalik u odamda xavf xatar bo'ladi, o'sha narsadan ajralib qolishlikdan qo'rqadi odam. Qo'rqadi. Ya'ni masalan, rizqini bir joydan ishlab oylik olib turgan odam agar
meni hayotim mana shunga bog'liq deb o'ylab qolsa, ishdan bo'shagan kuni juda ham katta musibat bo'ladi bunga. Qanday kun ko'raman, meni farzandlarim endi nima yeydi, nima ichadi degan tayanish dunyo hayotiga xotirjamlik bo'lib qolgan bo'ladi. Dunyo hayotiga qanchalik odam xotirjam bo'lsa, shunchalik darajada u dunyodan odamni sug'urilib olishligi nihoyat darajada odamga qiyin bo'ladi. Vallazina hum an ayatina ghafilun, va ular bizni oyatlarimizdan g'ofil bo'lgan odamlar. Ya'ni bu narsa xuddi shu tartibda kelar ekan. Allohga yo'liqishlikni umid qilmagan odamlar. Nima uchun odam Allohga yo'liqishlikni umid qilmaydi? Buni sababi biz yuqoridagi qoidada aytdik. Nima uchun ekan? Bu osmonlar va yerni haq bilan yaratilganligini tan olmaydi odam. Xuddi oyatda aytganimizdek, afa hasibtum annama xalaqnakum abatha, biz bu narsalarni behudaga yaratdik deb o'ylaysizlarmi? Alloh taolo behudaga yaratdimi shu narsani? Va annakum ilayna la turja'un, mana bu Alloh taoloni umid qilish. Sizlar bizni oldimizga qaytib kelmaymiz deb o'ylaysizlarmi? Aksar odamlarni holati hozir val ayazu billah mana shuni ko'rsatadi. Ya'ni odamlarni qilayotgan ishlariga qarasangiz, xuddi shu dunyo bilan yashashga o'xshaydi. Bolam, chaqam, uyim, joyim, ishim faqat mana shu narsa. Hattoki duo qiling desa ham bir yosh katta odamlar duosiga qarab tursangiz, moli dunyong ko'p bo'lsin, biring ming bo'lsin, minging lak bo'lsin, uvalik bo'l, juvalik bo'l, farzandlaringni huzurini ko'rgin deydi. Duo faqat shu dunyoda huzurni ko'rish. Alloh taolo gunohingni mag'firat qilsin. To'g'ri, bu dunyo kerak, lekin oxiratni ham eslashimiz kerak. Wala tansa nasibaka minad dunya, dunyoda nasibangni unutma. Lekin va bitagi fima atakallohu darul oxira. Asosiy narsa bizga berilgan narsada oxirat hovlisini istashligimiz bu. Oxirat hovlisini istamasdan turib, mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Anas ibn Malikni onasi kelib turib, "Ey Rasululloh, mana xizmatchingiz Anas sizga xizmat qilib yuribdi. 10 yil xizmat qilgan Rasulullohga. 10 yil xizmat qilgan. Ey Rasululloh, shuni haqiga bir duo qiling" deganda Rasululloh 4 ta duo qilgan ekanlar. Agar sanadi sahih bo'lsa, o'sha u kishini manoqiblarda aytiladi. Rasululloh meni haqimga 4 ta duo qildilar. Alloh taolo seni umringni uzoq qilsin. Farzandlaringni ko'p qilsin. Moli dunyong ko'p bo'lsin, gunohingni mag'firat qilsin deb duo qildilar. Hayotining oxirida u kishi o'zlari aytib berganlar. Umring uzoq bo'lsin deb duo qiluvdilar, ko'rib turibsizlar 100 dan oshdim degan. Farzandlari agar boshi masjidga kirib ketaversa, oxiri buyog'i uydan chiqib ketaverar ekan. Ya'ni ba'zi rivoyatlarda 700 dan oshib ketgan degan. 700 dan oshib ketgan. Moli dunyosiga kelsak, mana Basrada eng boyi menman. Hammani bog'i bir marta meva bersa, meni bog'im 2 marta hosil beryapti degan. Va 4-inchisi, men umidim bor, u ham ijobat qilingan deb umid qilaman, Allohga yo'liqsam bilaman uni degan. Alloh taolo gunohlaringni mag'firat qilsin degan. Ya'ni bu dunyoni ham, u dunyoni ham bizni ko'zimizda oldimizda asosiy narsa oxirat hayoti bo'lish kerak. Lekin dunyo hayotiga rozi bo'lgan odamlar, dunyo hayotiga xotirjam bo'lgan odamlar mana shu dunyoligi uni qiziqtiradi. Boshqa narsa uni qiziqtirmaydi. Faqat shu dunyo, shu dunyo, shu dunyo bo'lavergandan keyin odamni bilgan narsasi ham xuddi bilmagan narsaga o'xshab qolar ekan. Odamni bilgan narsasi ham xuddi bilmaganday qiladigan amaliga qarasangiz, bu odam bilmasmidi bu narsani desa, biladi, lekin u bilishligi foyda bermas ekan. Masalan, mana Fir'avnni qarang. Fir'avn, hattoki odam o'lish paytida ham shu o'lish paytida la ilaha illalloh degan kalimani esdan chiqarib qo'yadi. Hatto bilsa ham o'shani ayta olmaydi shuni. Fir'avnning o'lishi xuddi shu suramizda hali oxirroqda Fir'avn haqida nima qildi? Hatto iza adrakahul gharaqu qala amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu isroil va ana minal muslimin. Fir'avn dengizni ichiga kirgan paytda, dengizni ichiga suvni shunday ustiga qoplanishligini ko'rgan paytda, men iymon keltirdim, Bani Isroil iymon keltirgan zotga iymon keltirdim dedi. Allohga deya olmadi o'sha joyda. Alloh degan narsa uni tiliga kelmadi uni. O'shanda ham haligi Bani Isroil aytib yurardi-ku, iymon keltirdim deb, o'shanga iymon keltirdim deb aytayapti. Bo'lmasa Alloh taoloning ismlarini Musa alayhisalom u Fir'avnga Alloh taoloning ismlarini turli tuman qilib aytib tashlaganda edi ham, masalan 99 ta ismi bor, Sabur ismi bor, Shakur ismi bor, Hamid ismi bor, Raufur Rahim deb ismlaganda, bu o'lish paytida eslolmay qolib qaysi birini aytsam ekan deb qoldi desangiz bo'lardi. Unga Fir'avnga Musa alayhisalom ochiqdan ochiq Allohning ismini ochiq aytgan. Nechta marta aytgan Alloh deb turib.
Lekin o'lish paytida shunday ustiga suv tushishini ko'rib, men Allohga iymon keltirdim deb ayta olmadi u. Vaholanki u haqni to'liq bilardi. Musa alayhisalom unga qaratib aytganki, laqad alimta ma anzalaha ulai illa robbus samawati val ardi basoir. Sen bilasan ey Fir'avn, bu narsalarni osmon va yerni Robbisi, ya'ni Alloh bu narsalarni hujjat qilib tushirganligini bilasan shu narsani. Deganda, demak Fir'avn bilgan u narsani, bilganligi uchun ham oxirida iymon keltirgan, lekin uni keltirgan iymoni foyda bermadi uni. Chunki u bu dunyo bilan xotirjam bo'lgan odam edi. Dunyo bilan xotirjam bo'lib, shu dunyom bo'lsa bo'ldi degan odam faqat mana shu dunyo bilan xursand bo'ladi, shu dunyo bilan xafa bo'ladi. Hozirki bizning holatimiz shuni ko'rsatmaydimi? Dunyomizga zarar yetsa, o'shandan yomon odam yo'q biz uchun. Dunyomizga foyda keltirsa, o'shandan yaxshi odam yo'q. O'rtamizdagi do'stligimiz dunyoni do'stligi bo'lsa, ajralib ketishligimiz dunyoni ajralib ketishligi bo'lyapti. Bu val iyazu billah nimadan? Allohning huzuridagi narsani umid qilmaslikdan bo'ladi. Allohning huzuridagi narsani umid qilmaslik Alloh taolo koinotni haq bilan yaratgan ekanligini yo tan olmaslik yo o'shandagi bir kamchilik qusur borligi uchun bo'ladi. Mana bu katta muammolar bizda yechib berayotgan, bu muammoni yechayotgan narsa birinchi o'rinda biz agar shu asliga qaytsak, hozir pastdan tepaga chiqib keladigan bo'lsak, agar g'ofil bo'lmasligimiz va dunyo hayoti bilan xotirjam bo'lmasligimiz va dunyo hayotiga rozi bo'lmasligimiz, uni sababi oxiratni umid qilishligimiz, uni sababi koinotni Alloh taolo haq bilan yaratgan, shariatni haq bilan tushirgan ekanligiga iymon keltirishlik bo'ladi. Iymon keltirishlik uchun biz oyatdagi koinotda bo'layotgan narsalarni o'shandan bir oyat ekanligidan foydalanishligimiz kerak. Bu uchun ilm va taqvo bizga zarur bo'ladi. La ayati li qaumin yattaqun, la ayati li qaumin ya'lamun. Ilm va taqvoni Alloh taolo buni bizga tushunishlik uchun bizga katta bir vosita qilib berdi. Demak, umid bor bo'lgan odam, oxiratdan umidi bor bo'lgan odam birinchi o'rinda iymon keltirsinki, Alloh taolo bu koinotni haq bilan yaratdi va bu mezonni haq bilan tushirdi. Mana shunga ichimizdan biz iymon keltirishimiz kerak. Quruq da'vo bilan hech narsa bo'lmaydi. Hali u yoq tomoniga o'tmay turing. Asli iymon mana shu narsa. Koinotni haq bilan yaratdi, mezon va shariatni Alloh taolo haq bilan nozil qildi. Ertaga qiyomat kunida haq bilan hisob kitob qiladi Alloh taolo. Mana shu narsani qilmagan odamlar bular innallazina la yarjuna liqoana. Ular Allohga yo'liqishlikni umid qilmaydigan odamlar. Ana endi davomi ketaveradi. Varadu bil hayatid dunya. Dunyo hayoti bilan rozi bo'lgan va dunyo hayoti bilan xotirjam bo'lgan va Allohning oyatlaridan g'ofil bo'lgan odamlar. Demak, Alloh taoloning oyatlaridan foydalanmagan odam, bitta oyatdan foydalanmagan odam, oyat deganda biz Allohni eslatadigan alomatlar. Mana shundan foydalana olmagan odam hech qaysi oyatdan foydalanmaydi. Ular butun hayoti davomida ko'rlik bilan yashaydi. Koinotda bo'layotgan narsalarni umuman o'ylab ham ko'rmaydi. Mana yomg'ir yog'ib quyib yotadi ustiga. Qancha narsalar o'zgarishlar bo'lib yotadi, kecha kunduz bo'ladi, oy chiqadi, quyosh chiqadi. Butun narsalar atrofida bo'ladi, hamma narsa Allohni eslatadi, lekin odam hech qanday bu narsadan foydalanmaydi. Alloh asrasin, mana bu bitta toifani misoli bu. Ikkinchi toifa, Alloh taolo ularni keyingi oyatda aytayaptiki, innallazina amanu va amilussolihati yahdihim robbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Iymon keltirib solih amal qilgan odamlar bo'lsa, ularni iymonlari sababli Alloh taolo ularni hidoyatlaydi. Iymoni bor bo'lgan odamni Alloh taolo hidoyatlaydi. Hayotda hidoyat bu umumiy narsa bu. Hidoyat farzandini tarbiyasida adashmaydi. Uylanishlikda adashmaydi. Ilm o'rganishlikda adashmaydi. Ustoz tanlashlikda adashmaydi. Tirikchilikni nimadan qilishlikda adashmaydi. Hayotini behudaga o'tkazmaydi. Yahdihim robbuhum biimanihim. Alloh taoloning hidoyatlashligi uni ularning qalbidagi iymonlariga qarab bo'ldi. Demak, Alloh taolo hidoyatlaydi odamlarni, lekin Allohning bu tavfiq hidoyati ularning qalbidagi hidoyatga yurish bo'lgan ihtido, ya'ni men shariatga ergashaman, men Alloh taolo nima desa shuni qilaman degan niyati bor bo'lgan odamlarga keladi. Va huwa a'lamu bil muhtadin. Alloh taolo kim hidoyatga yurishligini juda ham yaxshi biladi. Yahdihim robbuhum biimanihim. Ularni Alloh taolo iymonlari bilan ularni Alloh taolo hidoyatlaydi.
tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Jannatun na'imda ularga taklaridan anhorlar oqadi. Jannatun na'im deb Alloh taolo jannatni na'imga izofa qilib aytyapti. Ya'ni o'zi asli jannat fiha na'im bo'lish kerak. Ya'ni jannatlarga kirgizadi Alloh taolo ularni, tagidan anhorlar oqadigan jannatlar va u jannatlarda ne'matlar bor deish kerak. Alloh taolo na'imni izofa qilib, go'yoki jannat bu na'imdan iborat degani. Bu badanga ne'mati uni, uni ruhga bo'lgan ne'matini endi haddis vala haroj, gapiring tugamaydi bu narsa. Alloh taolo buni tafsilotini bizga aytib berdi. Butun Qur'onda qancha joyda bizga buni eslatdi. Jannatda badanlarga bo'ladigan rohat, undagi ichimliklar, undagi suvlar, undagi surilar, huriinlar kiyadigan liboslar, o'tiradigan to'shaklar hammasi bu ne'mat bular. Va undan ham ko'ra yaxshiroq ne'mat u yerdagi qalbni xotirjamligi, qalbga bo'lgan xursandchilik. Jannatga kirgan odamlarga "Kiringlar, sizlar mana bu joydan chiqmaysizlar" degan gapni o'zi yetadi. Jannatga kir, jannatga kirding, chiqmaysan deyishlikni o'zi yetadi. Va o'sha jannatga kirishlikdagi siz yaxshi ko'rgan odamlarni ko'rishligingiz yerda. Rasulullohni ko'rib, hozir jannatga kirsak, agar Rasululloh qayerda ekan, Rasulullohni ko'raylik deb borish masalan. Ali Bilal roziyallohu anhu o'lish paytida aytganlar, ertaga biz yaxshi ko'rgan odamlarga yo'liqamiz deb. Ya'ni g'odan nalqa ahibba Muhammadan va sahba. Ertaga biz yaxshi odamlarga yo'liqamiz, yaxshi ko'rganlarimizga Muhammad va uning ashablariga deb o'lish paytida men Rasulullohga yo'liqaman deb xursand bo'lib o'lgan. Ya'ni jannatga kirishlikni shodlar xursandchiligidan yaxshi ko'rgan odamlar bilan birga bo'lishligi odamni. Va undagi qalbdagi xursandchilik eng katta xursandchilik Alloh Robbul alaminni ko'rish, Alloh taolaning gapini eshitishlik. Bu ne'matni ko'rgandan keyin odamlar hamma ne'mat esdan chiqib ketib qoladi. Biror bir yerda bir yomonchilik gap bo'lmaydi. Da'vahum fiha subhanaka allohumma. U joyda ularni da'volari, ya'ni da'vo degani gapirgan gaplarining hammasi subhanaka allohumma, ey Allohim seni poklaymiz, boshqa narsa deya olmaymiz. Va tahiyatuhum fiha salam. Va ularni salomlari u yerda tahiyasi bir-biriga bo'lgan gaplari salom bo'ladi. Ya'ni salom bu jannatni butun holati salomlikdan iborat bo'ladi. O'zaro o'rtada bir-biriga gapirgan gaplarda biror bir so'kishish, haqorat, g'ibat, hasad, rashq qilish ayollar tarafidan erkaklarga bunaqangi narsalar bo'lmaydi yerda. Illa qilan salaman salama, faqatgina salomatlik, salomatlik gap bo'ladi. Biror bir noqislik, birorta bir kamchilik bo'lmaydi. Odamlar bir-birlariga va maloikalar bir-birlariga salomlar beradi. Maloikalar odamlarga salom beradi. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Ularga maloikalar hamma eshiklardan, jannatlardan kirib, sizlarga salomatlik bo'lsin deb salom beradi ularga. Hatto eng ularga beriladigan salomning kattasi Alloh Robbul alamin tomonidan salom berilishligi. Salamun qawlan min robbir rahim. Salam Alloh taolo tomonidan odamlarga salom beriladi. U qanaqa salom? Qawlan deyapti Alloh taolo. Ya'ni Alloh taolo o'z so'zi bilan salom beradi degani bu. Jannat ahliga Alloh taolo sizlarga salomatlik bo'lsin deb salom berishligi bu eng jannatdagi eng katta ne'matlardan bu. Mana bu jannatun na'im bo'ladi bu odamlarga. Kimlar u jannatun na'imga kiradigan odamlar? Da'vahum fiha subhanaka allohumma va tahiyatuhum fiha salam va oxiru da'vahum anil hamdulillahi robbil alamin. Ularni jannatdagi eng oxirgi da'volari olamlar robbisi Allohga hamd bo'lsin, Allohga hamd bo'lsinki bizni mana shunday hovliga joylashtirdi. Va qalul hamdulillahi allazi hadana li hada. Mana shu joyga bizni hidoyatlab olib kelgan Allohga hamd bo'lsin. Alloh taolo o'zi boshlab olib bordi ularni jannatga. O'zi jannatga olib boradigan yo'lni ko'rsatdi, o'zi o'sha payg'ambarni jo'natdi, payg'ambarga ergashishlikka tavfiq berdi. Mana bu agar yuqoriga qarab chiqsangiz, shu dunyoda hozirgi yashash holatimizga kelib qolinadi. Agar kimdiki o'sha kundagi, o'sha holatda, o'sha jannatda yurishlikdan umidi bo'lsa, hozirdan bu narsaga tayyorgarchilikda harakatni boshlash kerak. Bu o'zimiz qo'limizdagi narsa bu. Agar hidoyatga yurishlikka agar bizda intilish bo'lsa, harakat bo'lsa, Alloh Robbul alamin qo'llarimizdan tortib o'zi hidoyatlaydi. Allohning va'dasi bu. Yahdihim robbuhum biimanihim. Ularni iymonlari bilan Alloh taolo ularni hidoyatlaydi deyapti. Alloh taolo hech qachon hidoyatda yuraman degan odamni adashtirib qo'ymaydi. Alloh taolo akram bo'lgan zot. O'sha uchun ham Alloh Robbul alamin hidoyatini tushirgan kunida akrom sifati bilan aytdi. Iqro va robbukal akrom. O'qigin, seni Robbing akrom bo'lgan zot.
Alloh taoloning karim ekanligi uchun bu hidoyat keldi bizga. Aslida Alloh taolo bu juda katta ne'matni bizga bergan. Buni aksar odamlar bu narsadan g'ofil. Alloh taolo hammamizni hidoyatlasin. Alloh taolo mana shu aytilgan oyatlarga amal qiladiganlardan qilsin hammamizni. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk.